toshkent shahrida to'xtash taqiqlangan yo'l belgisi nima uchun ko'pligiga oydinlik kiritildi hozirgi kunda toshkent shahridagi yo'llar to'liq ko'rikdan o'tkazilmoqda bunda to'xtash taqiqlangan va to'xtab turish taqiqlangan yo'l belgilariga alohida e'tibor berilmoqda ularning o'rnatilishi bugungi kun talabidan kelib chiqqan holda to'g'ri yoki noto'g'ri ekani o'rganilmoqda deydi barat mamenov u shuningdek shu şu belgilarning o'rnatilishiga ham izoh berib bir vaqtlar ushbu belgilar o'rnatilgan yo'l chetida avtotransport vositalarining to'xtatishiga ruxsat etilmagan bino yoki inshoot bo'lgani sababli shunday belgilar o'rnatilgani qayd etildi ammo bugungi kunga kelib o'sha ob'ekt yoki yo'l belgisi o'z mohiyatini yo'qotgan bo'lishi mumkin ushbu o'rganishlar chog'ida belgilarning umuman olib tashlangan holatlari ham bo'lmoqda ba'zi hollarda to'xtash taqiqlangan yo'l belgisi to'xtab turish taqiqlangan belgisiga almashtirilmoqda biroq toshkent shahri yo'llari bo'ylab to'xtash taqiqlangan yoki to'xtab turish taqiqlangan belgisini butunlay olib tashlash maqsadga muvofiq emas chunki haydovchilar bu holatda yo'l chetining istagan qismiga transport vositalarini qoldirib ketish oqibatida yo'llarning avtomobillarni o'tkazuvchanligiga putur yetadi deydi barat mamena ayni o'zgarishlar davomida yo'l belgilari svetofor chiroqlarining muddati ham atroflicha o'rganilib zarur holatlarda svetofor chiroqlari intervali o'zgartirilmoqda